Agar mana shu 4 to'lov yo'q bo'ladigan bo'lsa, bitta ham bitim ochmang, foydasi yo'q umuman. Aksiyalar olishdan oldin 4 ta savolni o'zingizga beringda, agar javobi yo'q bo'ladigan bo'lsa, bittasini ham umuman aksiya olmang. Assalomu alaykum hurmatli investorlar yoki investorga o'xshashni istaganlar. Birinchi nima qilish kerak? Ya'ni aksiya olishdan oldin, ya'ni kirish nuqtasi sizni strategiyangizga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Ya'ni modelingizga qarab qanaqa uslubda kirasiz? Texnikiymi yoki fundamentalniy texnik bo'ladigan bo'lsa, qaysi uslubda kiryapman? Ya'ni aniq strategiya bo'lishi kerak. Любой joydan kirib ketish kerak emas. Ikkinchisiga keladigan bo'lsa, ikkinchisida men har bitta bitimda qancha pul yo'qotaman. Ya'ni 1%, 2%, aniq 1%, 2% bo'ladigan bo'lsa, undan oshirmasangiz, ya'ni money managementni biladigan bo'lsangiz, unda aksiyalar olsangiz bo'ladi. Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, kirmang. Uchinchi qoidaga keladigan bo'lsa, sizda alam yo'qmi? Nima desam bo'ladi? Bozorda alamingiz yo'qmi? Undan oldin ketma-ket bitimlaringiz minus yopilaverdi. Deb yana tavakkal qilib kiryapsiz, hech qanaqa tahlilsiz, hech qanaqa money managementsiz. Agar shunaqa kirayotgan bo'lsangiz, unaqa kirishi foydasi yo'q. Bir bilan ikki qoidaga amal qiling. Endi qarang, 3-qoidaga amal qiladigan bo'lsangiz, 4-siga ham albatta amal qilishingiz kerak. 4-si shuki, bu hammasini o'z ichiga oladi. Ya'ni, masalan, algoritmingiz bor, money managementingiz bor. 3-sida, ya'ni alam yo'q, bozordan alamim bor degan narsa yo'q. Ana hissiyotlarga qarab kirmayapsiz-da, lekin shunda ham strategiyangizda bor, stop loss, money management, o'shalar bo'yicha сделкалаringiz minusda yopilyapti-da, ketma-ket. Masalan, $100 $200 yo'qotyapsiz, bora $500,000 zarardasiz. Общий oladigan bo'lsak, hali umuman foydaga kirmadingiz. Shunda ham o'sha strategiyalaringizga amal qilib qoling. Umuman ketma-ket katta zarar qilyapman yoki pul yo'qotyapman deydigan bo'lsangiz ham, albatta o'zingizni o'sha algoritmingizda qoling. Agar mana shu 4 to'lov yo'q bo'ladigan bo'lsa, bitta ham bitim ochmang, foydasi yo'q umuman.